Hammaga assalomu alaykum aka opa singillar. Ko'rib turgan avtobuslar mana Uzavto Trans kompaniyasining avtobusi. Ichida odamlar o'tiribdi. Mana aka ukalar. Bu reysiy avtobusimiz Moskva shahridan Toshkent shahriga chiqib ketyapti. Kimda kim shunaqa davlat tomonidan qo'yilgan qonuniy reyslarga ketish tagida bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Bizda pryamoy avtobuslar aka, pryamoy reysiy avtobuslar yurtdoshlar. Dokumentida muammosi bor aka opa singillarda ham bez deport, bez zapret olib chiqib ketamiz. Xudo xolasa yo'lda shoferlarga, starshilarga salomatligini qilsanglar, bez deport, bez zapret olib chiqib ketishga harakat qilishadi. Yukka keladigan bo'lsak, yuk 50-60 kiloga положено, oshiqcha so'mkaga ham pul olish yo'q. Hamma yuklarni prosta chiroylikgina qilib, gabarit qilmasdan, ixchamgina qilib strechlarga o'rab kelsanglar, oshiqcha hech kim pul olmaydi, bemalol olib ketaverasizlar yuklarni. Zolotoy Koronadan ko'p akalar so'raydi. Zolotoy Koronadan qarzimiz bor deb. Zolotoy Koronadan qarzi bor aka opa singillarda ham xudo xolasa olib chiqib ketamiz. Shu faqat granitsadan qizil qilib qo'ymagan bo'lsa, sudga berib yubormagan bo'lsa, bemalol chiqib ketaverasizlar. Sudga berib yuborgan bo'lsa, granitsadan chiqarmaydi, qaytaradi. Ketishdan oldin o'sha informatsiyalarni Zolotoy Koronani o'zidan bilib olsanglar bo'ladi. Так что aka opa singillar bemalol ko'rib turgan nomerlarga обращаться qilaverasizlar. Shu avtobuslarni hammasini sizlar uchun terib qo'ydik. Hammasi reysiy avtobuslar, davlat tomonidan qo'yilgan qonuniy reyslar bizda chiptali. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aka ukalar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, yangiliklar ko'rib turasizlar. Avtobuslarda eng zo'ri bizdan unutmanglar shuni. Sog' bo'linglar yana.